Hammaga salom. Bugungi videomizda Dremus. Sizlar bilan layk bilan подписка bosib qo'yishni unutmang. Va biz mana shu zonaga kiramiz. Вообще zo'r zona yasaganman. Sizlar layk bilan подписка bosib qo'yinglar. Biz unda videoni boshlaymiz. Let's go. Va mana kirdim, man beradi. Вообще zo'r narsalar qilib tashlaganman. Xullas. Mana o'ynalar, mana shunaqa uy qut yotibdi. Chiqamiz uyga. Mana Technoblade rasmchasi va ehtiyotlar, chiroq yoqish kerak. Ibi? Qaysidir sindiribdi-da. Bu farosatli. Layk bilan подписка bosib qo'yinglar. Unda biza yana nimadir quramiz, xullas. Xullas. Mana. Boshqa bola obuna, layk bosib qo'yinglar. Chunki man tezroq 50 ta bo'lmoqchiman va sizlarga streamlarni chiqaraman. Qanday? Mana turdim, qo'ydim. Ya bu звонок. Hozir bir minut topgan nihoyat man buni topdim. Va endi biz buni o'rnatamiz. Qani, mana qo'ydik. Opa, mana chiroq yondi. Yondi degan paytim xullas. Ana berib turasizlar. U yerda o'tirib, xullas. Pechenye, kofe, darslar, xullas, mana bu yerda musulchalar, chelak, xullas, mana bu kuxnya, xullas, mana hozir narsalar. Hozir ko'p narsa qurganim yo'q. Va mana endi mana bir mani garajim. Mana benzin, chiroq qo'yib qo'yish kerak. Qanaqa qilib yonadi bu? Xullas, mana bu o'tirasizlar. Bu mazasini qilib o'tirasizlar. Hamma lik bosib qo'yinglar. Bizlar bo'lmasam. Xullas, nima qilishni bilmayman. Sizlar, man kirmoqchi edim va ko'pchiligi bunaqa o'tirgan, nimadirligini bilmadim, kirmoqchiman va kirdim. Hozir bir minut. Kirsa aytasan. Xullas, bizani kirg'izmadi. Kimdir yerda o'ynab turadi. Mayli deymizda. Biza survival o'ynaymiz. Qani? Mana endi man survival kirdim. Bomberni o'g'in qaranglar. Umadsizman, daraxt yo'q deb bitirgan paytim qishloq chiqdi. What the heck? Unda sizlar ancha o'ynab qo'yinglar. Like bosib qo'yinglar va bizlar ovqat charchatmiz. Ish qilib kuznitsa bo'lsin, iloyim. Yo'qlik, endi qilib bizlar daraxt chopishimiz kerak. Opa, va biz daraxt chopib oldik. Qani, let's go. Va mana bizlar quticha oldik. Endi kuznitsa bormi, nimalar bu? Xullas ko'rib chiqamiz. Let's go. Unda biza birinchi navbatda bo'ri qaraymiz. Golem qutidan keyin turasan, mana berib ko'raveradi. Iloyim almas bo'lsin. Sharanga almas yo'q ekan. Mayli. Tabi 9 ta temir bor ekan va mana bu bratanchik bor ekan. Nima edi bu? Xullas, ana shuni zapasi bilmaydi xullas. Mana bu ender portal anaqasini olib olamiz. Ya obsidianni aytgancha, yuz. Yana bir qidirib ko'raylik nimada. Man nimadir ko'rdim. Salam. Iloyim, bunisiga almaz bizim. Yo, man rostdan kiraman, hech qanaqa pauza qilganim yo'q, ko'rib chiqganim ham yo'q. Aa! Uchta almaz. Lekin uchta almaz. Diamond. Кирка запас. Hozir bir minut. Mana shuncha narsa oldik. Ko'rib turishinglar mumkin, shuncha narsa olganimni. Hamma hal. Endi nima qilish kerak? Unda endi o'zimizga biza bolta yasashimiz kerak, temir. Chunki juda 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 kerak. Bo'ldi. И все. Opa, to'tal. Mana biza уже temirni faqat bosh kiyimdan tashqari temirni polni kiyinib oldik. Endi shu portal qidirish kerak. Biz top ya bil. Va portalni olib ko'rishamiz. Va do'stlar, men bu yerda lava ko'l topdim, lekin sal endi shundan portal olsayman degan paytim mana bu yerda buzilgan portal ko'rib qoldim. Qani, ketdik o'sha yerga. Let's go. Mana nimalar chiqdi? Fire protection, bu Netherda biza albatta kerak bo'ladi. Yondirgalka. Ikkita obsidian. Qani, ketdik. Endi bu yerda taxlab olish kerak. Xullas. Endi biza loy kavlaymiz, qani, ketdik. Loy. Man 16 ta yig'ib oldim. Ish qilib 16 ta yetsinda. Chunki man orada Opa. 16 ta yetsa, man orada bu yerda oltindan ham, goldendan ham, ya'ni olib olaman. Opa, mana bu yerda. Opa, ровно yetdi. Mana. Endi man oltindan olib olaman. Qani, ketdik. Sizlar bilan Netherda ko'rishamiz. Opa, oltin. Netherda sotaylar. Oltin kiyimimiz bu. Da gapirmaydi. Cho'chqalar, xolos, bu cho'chqalar bilan savdolashgan Netherda ko'r. Mana biza Ender, ya'ni Nether, ya'ni ostki dunyoda biza degan paytim qal'a ko'rdim. Shunchalik ham zo'r omad bo'ladim. Как раз bilib bo'lib kelibmanda. Qani, qal'a ko'rishamiz. Va mana biza qaytdik, mana shuncha narsa olib keldim. Ibi, qanaqa bir stak? Ibi, man shuncha yig'dimmi? What the heck, bro, man qaramadim ham. Cho'p tashlab yurdim. Shunaqa ko'p qildim, lekin o'zimni ko'rmadinglar. Man video qo'ymadim, chunki o'zi ko'p vaqt bo'ldi, lekin agar ko'p bo'lsa videoni qo'yolmayman. Bir stak bo'lib ketdi. Man tasavvur ham qilolmayman qanaqa bir stak qilman. 16 tani man ko'rdim. O'rganimni, chunki xullas ko'rib o'tirdim Ender mag'rotlarni. 12 ta, 12 ta yetirgan. Shuni biz olamizda. Va mana yetsa kerak. Kukunlar bilan yana yasab olamiz. И всё. Va biza 16 ichine yetdi. Va endi biza mayli videoni yana to'xtatib turamizda va ya'ni o'sha nima edi, xullas Ender Dragon olib ko'ramiz. Let's go. Enderga kirib oldim. Endi mana o'ldiramiz. To'rtta qoldi, 12tasini Oy, ketib qoldi. Kamon vaqt tugadi mana bularni sindirishga. Endi har doim ishlataman. Va mana boshladik, hozir kesin tez tez. Voy. Почти boltam sizlarga. Ke. Qo'rqoq. Kelolmaydi, chunki botda. Yaxshi. Bugun nima qaraylik. Haqiqat. Qo'rqoq. Bu yoqqa. Hop. Turgan ekanman, bilmayman. Buni qoldirdim. Sizlar gapiryapman, obuna bo'lmanglar, like bosinglar deb. Lekin video o'chgan ekan. Anaqa Ender Dragonni mag'lub etdik, do'stlar. Va nihoyat. Sizlar like bilan bosib qo'yinglar. Va bu to'rtta video bo'ldi. Birga qo'shamiz. Va mana Ender Dragonning darajalari. Voy pashang. Darajalar jo'nab yuboryapti. Uy, o'lib ketaman hozir. Endi portalga qarang kirib turaman. Ana, let's go. Va bizlar, do'stlar, Minecraft yakunladik. Va sizlar bilan kattakon rahmat va sizlar bilan Dream Uz bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Hammaga xayr.